Sen oson erishding deysiz bariga. Qanday qiynalganimni hech kim bilmaydi. Qiynalgan chog'imda do'stim yo'q edi. Omadim kelganda do'stlar ko'paydi. Yo'qchilikdan o'tib ketdim amallab. Hech kimdan hech narsa qilmadim talab. Endi kelishyapti holimni so'rab. Omadim kelganda do'stlar ko'paydi. Davralarning to'ri seniki ekan. Foydang tegib qolsa maqtashar ekan. Puli borning do'sti ko'p bo'lar ekan. Omadim kelganda do'stlar ko'paydi. Soxtalardan rosa to'yib ketganman. Yo'qchilikda yolg'iz qolib ketganman. Axir bu kunlarga juda, juda qiyin yetganman. Omadim kelganda do'stlar ko'paydi. Qiynalgan chog'imda harakat qildim. Kim kim ekanin o'shanda bildim. Yolg'iz do'stim onam deb o'ylagandim. Omadim kelganda do'stlar ko'paydi.